Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Kelinglar, magazin Fortnite'da bugun obzor qilamiz. Nimalar yangi chiqdi, birga ko'rib baho beramiz. Ketdik. Hop. Yangi skinni qo'shibdi. Mana futbolistlar aytotgandim, mana futbolni skin oldingi videoda ko'rgan bo'lsanglar, futbolni nabor chiqib aytgandim. Futbolni mana bunaqa skinlar ham bor. Bu уже более-менее интересный. Bu yerda mana flag, anaqa flaglarni o'zgartira olasizlar mana. Angliya, Braziliya. Anu skinlardan ancha yaxshi. O'zbekistonni ham qo'shib qo'yishganda yaxshi bo'lardi. Nomerni ham mana o'zgartirsa bo'ladi. 7 qilib qo'yib Ronaldo bo'lib o'ynayversa ham bo'ladi. Shunaqa gaplar. 1200 ga yaxshi skin bu. Futbolni skinlardan yaxshi. Mana bunaqa skin chiqibdi mana remontnitsa. Bu ham eski skin. U sezon 7 da chiqqan, 7-sezon. Слишком eski skin bu. Bo'ldi, men нормальный skin bu. 1200 ekan. Del anaqasi ham bor, backpack mana mana. O, nima ekan bu? Ну, unaqa zo'r emas, bo'ladi. Mana bunisi mana уже bo'ldi meni такой qimillab. 1200 skin нормально. Defaultni skinlar просто ustiga stil qo'shib kiyim qilib qo'yishgan bo'ldi. Fortnite o'zini skinlari mana 800 ga. Bunaqasi ham bor ekan. Bu unaqa bilmadim, u sal qanaqadir man bez shapka qanaqadir g'alatiroq bo'lib qolganda, mana qaranglar. Shapka bilan более-менее интересно. А так простой skin 800 ga. Endi 800 ga bo'ladi-da. Bunaqa skin bor mana. Bunaqa skinlar yoqmaydi, слишком oddiy. 1200. Mana Ugrium, bunaqa skin bor. Bu уже skinning ustida animatsiya bor, mana ko'rasizlar, mana bunaqa dog'lar, mana bunaqa narsalar paydo bo'lyapti. Bu skinni o'zi shunaqa, mana yozib qo'ygan mana bu yerda, меняет внешний вид. Менять qiladi mana. Так нормальный skin. Olib o'ynay yurishga. Orqasida umuman anaqasi ham bor, backpack такой интересный. 1,5 ming. 1,5 mingga нормальный skin o'zi unaqa xunuk ham emas, такой необычный нормальный skin bu. Martina mana bu golfistkami nima bu? Anaqa bu. Tennisni. Tennisnitsami? Shunaqa. O'zini kirkasi. Тоже нормальный skin bu. 1200 ga prям yaxshi variant. Удобный, yaxshi skin. Mana bunaqa bor mana biznesmen. Ну, mana. Ну, bu endi na любителя-da bu endi. Yoqsa olsa bo'ladi. Так, oddiy skin. Bunaqasi bormi backpacki? Нормально. Tamam, bunaqa bor mana skin притворщица 1200 ga. O 1200 ga mana shu zo'r variant. Olaman desanglar mana shuni olish kerak. Mana har xil maskasini o'zgartirsa bo'ladi, mana har xil maskasi bor mana. Olasanglar mana bunaqa burger qilib olib yurasizlar. Olasanglar mana bunaqa bor. Ana. Bu 1200 ga zo'r naborda bu. Nabor deyman, skin. No, stili ko'p. Har xil maskasini o'zgartirsa bo'lar ekan, mana kamuflyajini ustidagi. Bu zo'r lekin bu variant. Rangini o'zgartirsa bo'lar ekan. Yaxshi lekin. Mana mana shunaqa naborlar, mana shunaqa skinlar o'zi zo'r. Olib o'ynay yurish. Stillari ham xohlasanglar zerikib qolmaysizlar-da o'ynaganda. Har xil qilib olib o'ynay yursa bo'ladi. Rangini ham alishtirib o'zini back anaqasini ham o'zgartirib bo'lar ekan, backpackini mana. Bunaqa ekan, rangini har xil o'zgartirib rangini ham yaxshi. Skin yaxshi skin. O'zini puliga arziydi. Hop, bularni ko'rdik. Bu yerda emotsiyalar, mana oldingi videoda mana shularni ko'rdik, тоже futbolist, набор, skin, mashina. Mana shu ham yaxshi skin, buni oldingi videoda ko'rdik. Arziydi o'zini puliga. Hop, bular bugun ketar ekan. Bu yerda mana женщина, черная кошка ni qo'shishdi. Mana shu yaxshi skin. 1,5 mingga zo'r bu. O'zi ham chiroyli skin. И puliga arziydi. Backpack ham необычный, o'ziga mos. Stilda mana без maskasi ham bor mana. Chiroyli skin bu. Bu популярный skinlardan, ko'plar o'ynaydi bunda. Marvel'ni skini. Zo'r bu. O'zi bilan bir olmoqchi bo'ldim. Mosh topib qolaman. Yaxshi skin. Xo'p, набор i 2300 bo'lar ekan. Skinni o'zi 1,5 ming. Кирка si ham bor o'zini. Кирка si ham нормальный. Обвертка si анимированный mi? Animatsiyasi bor ekan mana. Bu gitara. 2300. Yaxshi skin bu. Bu набор ni ko'rdik. И mana nimadir qo'shdi. O, слишком bu. Kim o'ynaydi bunaqa skinlarda? Mana o'zinglar baho beringlar. Qanaqa bu? Yaxshimi? Skin bilmadim kim o'ynaydi. Lekin men mana shunga o'xshash endi skinlar bor, ko'rganman, odamlar o'ynaydi. Ko'p emas u, lekin o'ynashadi. По приколу olishadimi? No, unaqa zo'r emas bu. Слишком. Bu кирка si mana. Bunaqa кирка lar bor. Уже necha marta chiqyapti? Где-то 3-4 marta chiqdi. Menda endi mana shunga o'xshash bor bitta. Украшения si. 1100 ekan. Shunga 1100 so'rashyapti. 1200 ga anu skinni olsa bo'ladi. Letniy skinni. Ancha zo'r. Ham stillari bor, zerikib qolmaysizlar. Kimlarga bunaqa skinlar sotishmoqchi? Bugun ketar ekan bu. Mana yana nimadir. Bunaqa skin qo'shibdi. No. Mana shunaqa uzoq bo'ladi-da. Obbo, nima skinlar bular? Kim o'ynaydi bularni? Buni endi ko'rishim. Shuncha o'ynaganman, men 4-sezonda chiqqan ekan, hech kim o'ynamaydimi deyman-da bu skinni. Endi ko'raman men bu skinni. G'alati skin, g'alati. 1,5 ming. Undan ko'rsa, черный кошка ni olgan yaxshi. 1,5 mingga. Arzimaydi-da. Bu 1,5 ming hammasi bor ekan mana o'g'il bola skini. Слишком. Bular как будто anu Marvel geroylaridek, Marvel geroylariga o'xshaydi. Тоже bir xil o'xshab ketar ekan. Короче, skin parasha. Buni ko'rdik, mana bu ham normalniy. Bu yerda mana buni qo'shibdi. Cho'ta eski skinlarni ko'p qaytarishyapti. Rosa ko'p. Eski skinlarni bunchalik qaytarishmayapti-da. O'tib yangi o'yinchilar olsinmi deyapti-da. Ha, mana tipa Galaxy skin, faqat полный Galaxy emas bu. No, ranglarni o'zgartirsa bo'lar ekan. Bitta обвертка. No, простой. 1,5 mingga arzimaydi. Delta plani bor ekan. Bunaqa oddiy delta planni tiqilyapti. 1200 ga arzimaydi. Undan ko'ra skin olgan yaxshi. Emotsiya. Yuzini qaranglar buni. Mana shu prikolniy emotsiya olsa bo'ladi. Bunaqa skin chiqibdi. Na любителя bu skinlar. Backpack ham скучный, слишком скучный skinlar-da bular. Zerikib qolasizlar o'ynab. Gitara. Emotsiya. Emotsiya mana нормальный. 200 so'mga нормальный bu emotsiya. Mana bu, mana bu 200 so'mga нормальный. 500 baksga sotishadi. Mana shunaqa, mana shunga o'xshagan oddiy emotsiya, unaqa даже танцевальный emotsiya emasda. Просто oddiy emotsiyalar 500 so'mga sotishadi. Arzimaydi u puliga. Mana yana. 200 so'mga bo'ladi. Yaxshi 500 qilib qo'yishmagan. Bu default skin, Fortnite'da o'zini skini. Oddiy mana defaultga ham kirib qarasanglar, mana shunaqa skin bo'ladi. Nimaga buni sotishyapti? Ну, o'xshash bo'ladi, наверное. Mana shunaqa basharali. Oldin mana shunaqa bo'lgan. Default skinlar mana shunaqa bo'lgan bu oldin. Endi mana shunaqa basharali. O'zi Fortnite skini bu endi yangicha default qilib qo'yishganda ustidagi kiyimini. Endi eskini olib sotishyapti. Yomon хитрый Fortnite, Epic Games yomon хитрый da bar. Soqqa qilmoqchi, soqqa. Bu ham слишком скучный skin. Что-то eski skinlarni rosa qaytarishyapti. Yangi skin qo'shish o'rniga faqat eski skinlarni tiqishyapti. Кирка mana. Скучный слишком. Mana Galaxy тоже норм. 2000ga. Bu yerda хоть что-то da bor. Кроссовка mana. Кирка si. Bu yerda avatar, bu ham ketadi bugun. Bu yerda ashulalar, Bruno Mars. Mashinani ko'rdik. Ha, mana. Bu yo'q edi. Bu Fortnite'niki. 1,5 mingga. Mana shunaqa ekanda mana. Baloni mana. Balon man. Колёса si. Ну, bu nima ekan? Чисто золото. Ну, 1,5 mingga норм. 1,5 mingga bo'ladi. Но, man mashina umuman olmayman. V-Bucks ketqizgandan ko'ra. Agar лишний ko'p V-Bucksim bo'lganda, может, olardim. А так не стоит. Oddiy u Fortnite o'zi mashinasida o'ynayversa bo'ladi. Agar bilmasanglar, Отряд Fortnite bor, masalan, hozir ko'rsataman. Mana Отряд Fortnite mana bu deyiladi. Mana подписка bu. Где-то dollarda 12 dollarda, 12 dollar. Mana shuni olsanglar, mana shuni пропуск ni sotib olsanglar, sizlarga 4 ta sezonni anaqasini beradi. Battle Pass'ini beradi, mana. Undan tashqari 1000 V-Bucks beradi. Har sezon agar sotib olsanglar, mana 1000 V-Bucks beradi. Sizlarga боевой пропуск beradi hozirgi sezonnikini. OG sezoni как раньше nikini beradi. Потом музыкальный пропуск ini beradi и плюс музыкальный пропуск ichida skinlar ham bo'ladi, har xil narsa ништяк lari bo'ladi. Lego пропуск ini ham beradi. И skin beradi. Har oy yangi skin chiqadi. Menda уже bor bu. Mana shuni ham mana endi bugun chiqdi bu skin. Mana bugun har birinchi oyiga, har oy birinchisida beradi yangi skin. Bu mana iyul Lesiniki. Har oy. O'shani sotib olsanglar, o'sha выгодный. Чем har oy anaqa har sezon боевой пропуск olib, anaqa olib, Battle Pass 1000 bucksga sotib, undan ko'ra bitta olib qo'yib, to'rtta sezonni ham, mana bunaqani ham кач qilaverasizlar. Shunisi выгодный. Rocket Pass'kini ham beradi anaqaniki. Mana bu Rocket League o'yin bor-ku, mashinali, futbolniy mashina. O'ynaysizlar. O'shanikini ham beradi. И тем более agar mashina olsanglar, hozir mashinalar berishyapti. O'sha birinchi uning uchun mashina olish uchun u o'yinni установка qilib, o'yinga kirib, mashinani olasizlar и Fortnite'ga kirganinglarda mashina sizlarga beradi. Zo'r mana shu anaqa, mana shu tomoni zo'r подписка. Men har oy olaman, ancha выгодный, чем V-Bucks sotib olib, bunaqa qilgandan ko'ra, mana shu дешевле bittada sizlarga $12 ga bitta beradi. Bo'ldi, 4 ta pas, Lego pas, hammasi bor. Ancha выгодно. Bitta набор lar mana. И всё. И mana ko'rayotgan bo'lsanglar, Отряд Fortnite'im bor menda, menda mana skinlar beradi har xil. Bu oldingi sezon, oldingi Отряд Fortnite'niki iyunnisiniki mana. Mana bunaqa skin edi. Bu undan oldingi. Bunaqa bola mana. Mana shunaqa narsalar beradi. Stillar beradi har xil har oy. Hamma skinga qaysi отряд dinglar bo'lsa beradi. Mana bunaqa skin bo'lgan undan oldin. Mana sal anaqa загрузка bo'lmadi hozir. Mana bunaqa skin bo'lgan. Mana bu bola bo'lgan undan oldin. Kostik ледяной. Mana. Sushima mana прикольный skin mana bu. Ну, mana. Sushi skin. Yaxshi skin. Mana bu mana тоже. Hozir. Mana shu ham zo'r. Mana уже menda oxirgi stili mana shu bo'ladi. 6-stili bo'ladi bu. Menda mana shu eng oxirgisi Galaxy stil. Mana shu Galaxy'si eng zo'ri. Mana shu undan oldingi тоже ледяной, mana shunaqa снежный stili bor, тоже yaxshi. Mana shunisi zo'r. Mana bunaqa skin bo'lgan undan oldin. Bu menga yoqmadi. Bir xillari g'alat-g'alat skinlar tiqib qo'yishadi Отряд Fortnite'ga. Bu yerda клинок i mana, уже клинок lari hammasini. Mana уже stillari, клинок larga ham stil bo'ladi, stillarni berishadi mana. 6 ta emas ekan, 5 ta ekan, adashimman, 5 ta stil. Mana тоже look. Mana kelgan mana Galaxy stili anu qizi. Mana yana mana bu mana bu furgon Возрождение Fortnite'da furgoni o'lganinglarda sizni союзник ingiz yoki kimdir borib qutqarsa bo'ladi. Mashina oldiga borib противник lar, союзник larni tiriltira olasizlar. Mana shunisi ham yaxshi ekan mana. Mana unaqasi bor. Mana ana кошка qizniki. Skate. Sushiniki mana. Bu anu samuray qizniki. Тоже космический si. Тоже mana космический. Zo'r, xullas shunaqa gaplar mana Отряд Fortnite выгодный. Agar olaman desanglar, Отряд Fortnite olgan yaxshi. Eng выгодный si shu. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik.